Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida yana bir muassasa tabiiy va aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan maktab faoliyati boshladi. 456 o'rinli ushbu ta'lim maskani o'qishga qabul qilingan iqtidorli yoshlar uchun o'ziga xos bayram tuhfasi bo'ldi. 2022 yılda Jizzax viloyatida 10 ixtisoslashtirilgan maktablar va 2 ixtisoslashtirilgan maktab internati tashkil etildi. Ularda 26 ming nafar harakatchan yoshlar orasidan saralangan 4 ming nafarga yaqin iqtidorli o'g'il-qizlarimiz ta'lim olishmoqda. Do'stlik tumanidagi mazkur ixtisoslashtirilgan maktabda ham jami 19 ta sinf bo'lib, ulardan 5 tasi tabiiy fanlarga, 14 tasi aniq fanlarga ixtisoslashtirilib, zamonaviy jihozlangan. Maktabning ochilish marosimida ilm maskani haqida iliq fikrlar aytib o'tildi. Ta'lim muassasasiga meni nabiram ham qabul qilingan, qabul qilish jarayonlarini ham ko'zdan kechirdik, juda shaffof o'tdi. Bundan tashqari bir yerda ishlaydigan ustozlar ham tanlab olingan, hammasi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilari ichidan kelajakda buyuk matematiklar, fiziklar, kimyogarlar, farmatsevtlar va boshqa sohasining yetuk mutaxassislari, balkim akademiklar chiqar. Biz mana shundan umidvormiz. Tuman markazidagi ixtisoslashtirilgan maktab 456 o'rinli bo'lib, 35 nafar malakali pedagoglar mehnat jamoasiga aylandi. Barcha ixtisoslashtirilgan maktablar kabi mazkur yangi o'quv maskanida ham IELTS, FAT, TOEFL kurslari hamda robototexnika, nanotexnologiya va agrotexnologiya kurslari mavjud. 61.3 ball bilan bu yerga qabul qilindim. Men aniq fanlar yo'nalishida o'qiyapman. Sababi o'zim aniq fanga qiziqaman. Maktabdagi sharoitlar juda ham zo'r. Men bu sharoitlardan foydalanib kelajakda IT mutaxassisi bo'lishni xohlayman. Tumandagi 1848 nafar o'quvchilar orasidan saralab olingan yoshlar dars jarayonlarida ham o'zlarining har tomonlama faolliklarini ko'rsatishmoqda.